Subhanalloh, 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 subhanalloh. Men senga jannat xushxabarini bergani keldim. Sen ko'p vaqtingni Allohni eslash va unga ibodat qilish bilan o'tkazding. Endi sen jannatga qilgan amallaring tufayli kirasan. Sen yolg'onchisan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning eng mukammal mavjudotlari bo'la turib, qilgan yaxshi amallari bilan emas, Allohning rahmati bilan jannatga kirsalar. Men kim bo'libmanki qilgan amallarim tufayli jannatga kirsam? Ajoyib. Men shaytonman. Ko'p johillarni yo'ldan adashtirganim kabi seni ham adashtirmoqchi edim. Lekin seni ilming qutqarib qoldi.